Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Namangan tumani Tepqo'rg'on qishlog'idamiz, obunachilar. Mana bunday yemga tayyor variantidan keldi mana, obunachilar. Qisir qo'ylarimiz, obunachilar, ko'ringlar. Maza qilib yemga boqadigan variantidan keldi mana, obunachilar. Jonivorlar haqiqiy mana yemga tayyor variantidan keldi mana, obunachilar. Mana ko'ringlar mana. Haqiqiy rezlari ham o'ta joyida. Ko'ringlar, obunachilar. Yuzlari ham o'ta chiroyli variantidan mana. Dumba boshlari ham tikka ayri dumbasidan mana, obunachilar. Mana ko'ringlar. Maza qilib boqadigan variantidan keldi mana, obunachilar. Mana, obunachilar, ko'ringlar. Dumba boshlari ham tikka ayri dumbasidan mana, obunachilar. Maza qilib boqib yuraman degan obunachilarimizni qo'yib mana keldi mana, obunachilar. Ko'ringlar. Quraytgacha ozdan yem berib tursangiz ham tayyor bo'ladigan variantda mana badani yaxshi o'zi shirasi zo'r. Og'riq falan qo'ymas mana, obunachilar, ko'ringlar. Mana, obunachilar, ko'ringlar. Maza qilib boqadigan variantidan keldi mana, obunachilar. Yoshlari ham yosh, 2 yashar, 3 yashar qo'ylar, obunachilar. Qari qo'ylar emas. Mana, obunachilar, ko'ringlar. Jonivorlar haqiqiy. Badani ham yaxshi, dumba boshlar tikka variantda. Zotga bolasini olib yuraman deganlarga ham bo'laveradi. Ilk songa o'sha qurayatgacha boqaman degan variantidan keldi. Mana shiralari ham yaxshi. Mana, obunachilar, ko'ringlar buni qo'ygan haqiqiy kelishganlaridan keldi mana, obunachilar, ko'ringlar. Maza qilib boqib yuradigan variantidan keldi mana. Mana, obunachilar. Mana oyoq qo'llar ham o'ta kelishgan variantidan mana, obunachilar. Ko'ringlar. Kanalga obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab turganda otasiga ming rahmat, obunachilar. Ko'ringlar mana haqiqiy maza qilib boqaman degan obunachilarimiz qo'yi mana keldi mana, obunachilar, ko'ringlar. Bunda bilan 94lik 046 36 15 obunachilar mana. Telegram, WhatsApp nomerlar bor, musofirdan telefon qilganlarga ham Telegram, WhatsApp nomerlarimiz shuni ichida bor mana. Muhammad Ali polvonni qo'ydi. Muhammad Ali qilib qo'ying. Telefon qilib aloqa chiqarasizlar, obunachilar mana haqiqiy maza qilib boqadigan variantidan keldi mana. Bu narxini, obunachilar, 3 200 000 so'mdan bir joyga olganga jo'natamiz, obunachilar. Telefon qilib aloqa chiqarasizlar, obunachilar. Shu o'zimizni voha bo'ylab, mana shu vodiy bo'ylab dastavkasi tekin, obunachilar mana ko'ringlar. Haqiqiy maza qilib boqaveraman degan obunachilarimiz qo'yib keldi mana, obunachilar. 3 200 000 so'mdan bir joyga olganga ketib boradi, obunachilar. Video jo'natgan kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.